Ey, dam olish ham jonga tegdi, balog'aga ham o'xshamayapti, ishoninglar. Ko'chaga chiqaychi, nimalar, ko'chaga chiqaychi, nimalar bo'lyapti ekan? Я, брат, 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 astag'firullah, astag'firullah, eshik yo'q. Yanami? Eshikni yopiq. Yopiq. Kalla pochchalar, kalla pochchalar. San kimsan? San kimsan? Men o'sha ikkita manyakchalarni dadasiman. Брат, yo'qoling, eshikni yopamiz, surish kerak. Surish kerak. Surish kerak, surish kerak. Mana o'tirib olganman, g'ishga o'xshab. Qochyapman. Blok bormikan endi manda? Blok, blok bor ekan. Qayerdan keldi o'zi menga bular? Nima qilibdi? Men seni ko'ribman. Voy, Voy, namcha qotyapti bu. Tag'in mana silkinyapti ham, tag'in mana silkinyapti ham. Voy, anani yo'lni to'sganim rosa yaxshi ish bo'ldi, endi qochish kerak. Bu yerdan baglangan bir nas qishloq ekan. Voy, namuncha qotyapti. Namuncha qotyapti. Namuncha qotyapti. Seni o'ldiraman. Ya astag'firullah, bu g'irt тупой ekan. Narigi qishloqqa borish kerak, qani qayig'im? Dadangni тупой deb aytasan. Ay, bu mani uryapti. Bu mani uryapti. Endi men bundan qochmasam bo'lmaydi. Baka. Mana ikki qo'ya qayiqda. Ey, qayiqqa o'tirib ola, qisib turing, jigar. Men senga o'tirishni bermayman. Nega senga beraman ekan o'tirishni? Qochaman. Тупой misan? Baka. So'kinmen deyapman. O'ylagancha, baka. Men bu manyaklardan qochib yuribman har doim. Bu qismda endi ota o'ladimi yo nima bo'ladi endi? Dadasini ham o'ldiraman shu. Tag'in bilmadim. Jigarlar, iltimos, layk, payk u yoq bu yoq qilinglar. Men shunday manyaklar bilan urushyapman. Qayerga qochyapsan? Yem, creeper, брат. Sizdan qochish kerak. Ye. Qochaman sizdan, брат, ishoning, yetolmaysiz menga. Nima qilyapsan o'tkada? Ikkita qishlog'i yomg'ir bo'lib turgan paytda suvda nima qilyapti? Bu yerda menga qanaqadir narsa ko'rinyapti. Qayerga ketyapsan? Брат. Sen menga yoqmayapsan, to'g'risi gap, yo'qol bu yerdan. Дрейф berish kerak. Сука. Ey, Qochish kerak. Ey, nimaga bu sani lottingga kirib oldi? Nimaga? Kim u? Aytaymi? Ukam, tosh temir bu, tosh temir. Ha, toshtimirman, yur tezroq, yur. Hozir Qora tappa, yur tezroq. Hozir лодка dan tushiraman, manyak bilan o'ynayverasan. Yo'q, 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 пожалуйста, нет, нет, нет. Akavon kechiring endi. Ha, aka, aka, идите нахуй. Endi ham asabdi bizdek manyak bilan o'ynab o'tirasan hozir. Ey, to'xta, блин. To'xta, dedim. Voy, nimaga? Voy, пиздец. Dorini cho'laydigan vaqtim kelibdi. O, ana endi yaxshi. Nima, men bu manyaklardan har doim qo'rqishim kerak, to'g'rimi? Hozir mana shu yerga kirib, uni ambulatoriyaga admin qilaman. Uni kalla pochchalar ekan ekan, yo mendan oldin o'ldirgan odamlar mumkin ekan. Nima ekan? Yomon qo'tyapti, shuni orasida. Varcha, kichkina. So'kinmen deyapman sizga, ishoning. San ko'rib turibman, aka. Ye, tosh temir, sani o'laydigan vaqting kelibdi, uzr. Kim mani uryapti? Kim mani? Yo. Yo. Mana Yo. sanga, manaqa narsa sanga, mana manaqa. Baliq ovlaymiz. Manaqa narsa sanga, manaqa. Hi, biz baliq ovlaymiz shu paytda ham, lekin kimdir taqillatyapti eshikni, ishoninglar. Hozir havo yetishmayapti. O. Qusyapti mani u. To'g'ri, yonma, yo. Yo'qoling, брат, yerdan. Ey, kimdir eshik taqillatyapti. O, ana. Ambulatoriyaga admin qilaman. Ambulatoriyaga admin qilaman. Kuchim kam qoldi. Qochib. Ya, qochyapti bu duh. Duhvachcha. Qaytib Vay. Mayli, bu qismda qochib ketibdi. Keyingi qismda albatta uni ushlayman. Bo'pti, xayr, jigarlar, chao kakao.